assalomu alaykum kanalimga ge, xush kelibsiz bugun sizlar bilan uy sharoitida tabiiy сгуенные nemalog'o tayyorlaymiz buning uchun bizga kerak bo'ladi sut shakar vanilin va margarin qozonimizga birinchi sutimizni quyib olamiz 1 litr sut uchun 300 yuz gram shakar yetadi sutimizni to'kib olgandan keyin 300 gram ajratilgan shakarimizni ham sutimizga solib olamiz va sutimiz bilan shakarimizni yaxshilab aralashtirib olamiz va gazimizga qo'yamiz sut shakarni gazda aralashtirib turgan holda qaynashini kutamiz mana sutimiz qaynab chiqdi endi sutimizga margarinimizni ham e, solib eritib olamiz va sutimizni orada tez tez aralashtirib turamiz sutimiz tagi olmasligi uchun va ko'pirib ketmasligi uchun sutimiz yigirma daqiqadir qaynamoqda va qoyuq e, quvom olishni boshladi mana sutimizni quvomi va rangi o'zgarishni boshladi va yana oz qaynatib olamiz va vanilinimizni ham ustiga solamiz mana sutimiz qozaydi va qoyuqlashdi endi sutimizni sovutgani qo'yamiz mana sutimizni sovutgichda 2-3 soat sovutib oldik bu arada sutimiz yana ham qoyuqlashdi buni men blenderdan o'tkazib oldim sizlar istasanglar suzgichdan ham o'tkazib olsanglar bo'ladi qvomi yana ham chiroyli yumshoq bo'ladi endi sutimizni idishimizga quyib olamiz mana malakomiz ranglari ham judayam chiroyli malakolardan hech mazasida ham farqi bo'lmaydi uyda tabiiy usulda o'zingizlar tayyorlasanglar bo'ladi mana hozircha qivopmiz shu shaklda bu muzlatgichda işte, yana ozgina tursa har kun qoyilib boradi sizlarga ham tavsiya qilaman tayyorlab ko'ringlar videoyim sizga yoqqan bo'lsa layke bosing kanalimga obuna bo'ling sog' bo'linglar ollohga omonat bo'linglar